Assalomu alaykum, obunachilar, suyimsiz yaxshimi? Bugun juda ham xursandchilik kun. Ya'ni akamni tug'ilgan kuni. Bugun xullas ular o'zlari bilmaylar, o'zlari bilmagan holatda biz magazinga kelib turib, razmlarda olganmiz. Xo'p, mana do'stimiz kelib ko'rdi. O'ta go'zal. Go'zalmi? O'ta zo'r. Ham yengil. Yaxshi turarmikin mana shu? Yaxshi maza qilib yuboramiz. Nima qilaylik, mana shuni olaymikin, olmaymikin? Tana ham uzun deydigan darajada. Endi bu akamni bilasizlar, ko'p yordam tegib turadi, ham birgalikda ko'p ishlarni qilamiz. Sen tug'ilgan kuning qachon do'stim? Ha? Yoz bahordami seniki? Ustingda, ha. Bahorda. Qishda. Qishdami? Dekabrda kelayapsiz. Qishdami? Dekabrda. Bekor sovuq inson bo'lsak aslida. Yo'q, sovuq mijozman. Yaxshimi? O'ta zo'r. Ingilda turgani bilinmas ekan. Rostdan bilinmas ekan. Cho'tkimi? O'ta zo'r. Materiallar yaxshi narsa ekan, toza narsa. Endi bu yerda asosan shunaqaligi premium sifat narsa sotiladi. Les shu teva pasta bor. Xo'p, buni mana ishtoni. Mana ishtoni. Ishtoni ham ko'rsatib qo'ydi do'stim. Yo'q. Kabini berib tur. Ishtoni. O'taligi haqiqatda toza narsa o'zi bilinadi. Teva pas. Bilasa nima bo'ldi? Shuni oladigan bo'lgan. To'rtta bo'ladi, to'rt. Endi o'zi o'xshatamiz video davomida oxirigacha ko'rishsa, obunachilar. Vigillovlar bilan. Inshaalloh bir chiroyli qilib o'zini nima qilamiz. Chunki meni ham tug'ilgan kunim mana 9-iyun kuni bo'lgan kuni chiroyli qilib ekalarni boshqacha tarzda bordinglar-ku, paqillat olmay dedi-ku. Oldinroq paqillatib qo'ydi. Paqillatishni o'rgandingizmi? Ha, o'sha. Yana o'zi borganda paqillat olmaysizmi? Bu safar boshqacha bo'ladi. Boshqacha bo'ladi. Prosta oxirigacha ko'rib, bittalarni boshqa qo'yishadi. Xudo xolasa. Do'stlar, kuzatasizlarmi o'zim? Xudo xolasa inshaalloh mana shuni oldim va boshqa yana bir svetlarni ko'raylikmi yo'q? Yaxshi Nima mashina. deysiz? Mashina zo'r. Adnatonniga? Ha, mashina juda go'zal. Qolganlari boshqalanib qoladi haligi. Rang, u kishi qora chiroyli tushadi. Bo'ldimi o'zim? Men do'stimga ham ma'qul keldi. O'zi turishidan og'ir go'sht qiladi, lekin kiygani tanada borligi bilinmas ekan. Bilinmas ekan-a? Yaxshi bilinmas ekan. Bo'ldimi? Xullas shuni oladigan bo'ldik. Boshqa har xil svetlari bor ekan, lekin bu bular boshqa narsa. So'berasizmi usta? Mana uni boshqasini ham bir ko'ruvchi do'stim. So'bermasdan turib, siz sirasi so'berasiz. Mana ham bor ekanda. Mana u nima ekan? TV ishtoni bilan ya'ni hozirgi yaxshi ha, materialda farq bor. Bunga qarab o'tadi. Hali yumshoq odam. Yumshoq-a? Shu boshqacha narsa ekan. O'zimga. Bunaqada olaylik. Qanaqa? Siz kiysangiz o'rada chiroyli turadi. Ha, sarf yo'q. Simizda kiyishgan sarf. Qidir. Xo'p. Bo'ldi. Oladigan bo'ldik. Bizni kuzatinglar. Rangi yaxshi bo'lsa. Rangi. Ha, endi kimgadir qanaqadir svet yoqadi do'stim. Hop, do'stlar, magazindan oldik. Endi bu yerga joyli emas. Bismillahirrohmanirrohim. Joyladik. Do'stimiz bilan birgalikda ketamiz. O'sarga borib ertalab yo'lga chiqaman. Akam kim bilandir gaplashyapti. Do'stim degani. Shu, obunachilar, xullas biz yo'lga chiqdik. Videoni oxirigacha kuzatinglar. Ha, hozir hali to'rtdan olishimiz kerak. To'rtda hali ko'rasizlar. Yaxshidan tanlarmiz, ha? Albatta. O'tgan safar jalik kirib keluvdinglar. Biz o'yimizga paqirab qilib, unda boshqacha akam, akam bilan birgalikda. Va nima desa bo'ladi? Biz komandada endi har bitta inson bir-biriga qadrdonlar. Shuning uchun arzimas bo'lsa ham ko'ngil ko'tariladi. O'shuning uchun o'z do'stim va ustozim bilan sekin bugun qanaqadir bir proyekt qilganimiz ham zo'r bo'lardi. Proyekt qilamiz inshaalloh. Xudo xolasa. Obunachilar, mana shu magazindan, o'nadagi magazindan oldik, Yangi bozordagi. Xo'p, endi nima qilamiz? Yo'lga boramiz endi. Ha, yo'lga chiqamiz. Qolgan bo'lsa sotsa kerak, ha? Hamma narsa bor xullas. Obunachilar,
kuzatishda davom etinglar. Biz ketdik. Xo'p, mana to'rtlarga keldik. Tug'ilgan kuningiz bilan deb yozib qo'yilibdi. Bu bo'lsa Shukrona kuningiz bilan. Bu kattaroq ham, mana videoda sal kichikroq ko'rinayotgan bo'lsa, bu o'rtacha, bu kichikroq. Kapaligini bersa bo'ladimi? Ayolingiz bilan deb ham qo'yishibdi. Sony bu bezak, do'stim. Mandarinli. Ha. Nimali? Do'stim qaysi biri ma'qul keldi? Manumi yoki manumi? Ham shu bo'ladi. Ha, o'ziga yarashur Manda sarti ko'p. go'zalligi bor ekan. Chekkasidagi tillar. Shukrona degan yozuvlar sal chaplashib ketdi xolos. Lekin o'ziga yarashur go'zalligi bor. Go'zalligi bor. Ha? Xudo xolasa ta'miga bexijolat a. Biz go'zaldagi nima tortiydi? Nom nima edi? Nomi nima edi? Lagma House yonidagi tortxonaning nomi nima edi? Shams tortxonasi. Har xillardan bor ekan shirinliklarni ham. Omanchidan bir pishirishadi. Ben bu yerdan olganman, haqiqatan bexijolat. Mana. Turli tumanlari bor. Okey? Do'stim qani? Suv oldingiz baribir. Ha? Jesim ochdim. Ichamiz-da. Keling. Bo'ldi. Xo'p. Anu nimalardan bormi? Bijillogish deydimi? Baqqalada doğrulardan bora Xullas, menga xuddi shunaqa qilishgan. U aka o'zi bilmaydi. Biz xuddi shunaqa qilishimiz kerak. Mana ekanlar shunaqa qilishgan. Men kutmagan holatda, men chiqmasimdan oldin paqqalatib qo'yganlar. Bilmagan holatda paqqalatib qo'yganlar, to'g'rimi? Biz ham xuddi shunaqa qilishimiz kerak. Ya'ni oladimi? Jizzilab aytsan, unaqa qilib. Yo, jizzilab ushtanku o'lishga olamiz. O'shtaqa. Yo'q, kattaroqdan olish kerakmi? O'tgan safar kichigidan olganligim uchun chiqqillatcha bijillab yo'qolib qoldi. Kirishingizda u o'tirgan joyga siz yo'q kirishingiz kerak. Uni chiqqanda endi bilmayman. Qaysini aytasiz? Mana bu endi Chiqib bo'lishgan. Mana kichikroq sal Mana kattaroqdan olamiz. Buni ham sal ancharoqgacha. Ana. Xo'p, sal qulayroq qilib berasiz, agam. Xudo xolasa sizni ko'rgan insonlar ham kelishadi bega. Xo'p, mana 78 yoshlar bilan deganni qo'ymaymizmi? Bugungi 78 yoshingiz bilan, deb. 78 yoshingiz bilan. Qayribsiz, rosa qayribsiz, deb. Ovoz olib chiqadilar. Haqiqatan. Xo'p, do'st, bo'lsam olamiz, keyin videoni davom ettiramiz. 78 olamiz. Yo, 78 hazırlaştım dostum, hazırlaştım. Bu o'zi qo'rqib ham ketmasinlar. Necha yosh o'zi? Yo, unaqa yoshda emaslar. Yo'q, bugun xudo xolasa 45 ga to'ldilar. 45 mi, 46 mi shunaqa. Endi yoshlar sal katta ham emas, yosh ham emas. 56 deb qo'yamiz. 78. Zo'r bo'ladi. Ya, unda kishotalik nima qolmaydimi? Yo'q, zo'r bo'ladi. 78. 78 emas lekin mana o'zimni aytib o'ldim. Xo'p, bo'pti, olamiz. Bu bular shart emas bizga. Bizga asosiy mana shunisi shart bo'ldi. Biz avvalari keyin videoni davom ettiramiz. Albatta. Xo'p, mana olindi. To'rtlarimiz yaqindan ko'rsatibdim. Xudo xolasa o'qatili bexijolat ta'miga. Agar ta'mi yaxshi chiqmasa, shuni olib kelib to'rtni irg'itaverasizlar menga dedilar. Gapida endi yana nima qilmani. Ammo ta'miga gap bo'lishi mumkin emas dedilar. To'g'risi gap. Xudo xolasa men oldin ham olganman. Bunga 2 yil bo'lib qoldi shekilli. Haqiqatan ta'mi yaxshi edi. Unda bu mana tomonini yo'q edi. Mana tomon yo'q edi. Bu tomon qo'shibsizlar. Xo'p, mana bunga pibar. Korobkasi ham chiroyli ekan.
Ha, mana narsani oldu. Sen ana hazırlaşıp bo'lsa ham mana uni oldi mana 78 oldu. Yo 87 qilib qo'yamizmi? 87 Ha? 28 Qani? Oho. 78 yoshingiz bilan deymizmi? Zo'r chiqadi, buni yo'q qo'yamiz. Hop. Yo'q qo'yamiz. Bu jo'k yong'ani jo'k cho'g'diradi, to'rt tepasida. Yaxshi. Hop, bizni kuzatishda davom etib turganda endi asosiy jarayonlar endi keladi. Hozir men do'stimiz bilan birgalikda borib akamizni eshiklardan taqillatib, "On bangalovush olganmi? Sizlar menga bangalovush qilganda banglatish kerak edi. Chiqishlarga banglatib turib, keyin buni bijlatish kerak edi-yu. Buni iloji yo'qmi? Sizlarda yo'q ekan-da. Bu supermarketda yurish kerak. Supermarket sotmaydi bu narsa. Yo, sotadi. Sotmaydi. Ne sotadi? Kip qo'ying. Ha, mayli bir qarang. Yo'lda bir qarab o'tarkan. Zaytunga bir kirib ko'ramizmi? Zaytunga qatda. Yo, zaytunda uzoq qatku. Yo'q, shunaqa narsalarda bo'ladi-da. Bu Ko'p qolsa agar albatta kirib o'tamiz. kirib o'tamiz. Kuzatinglar. Ha? Oldin kulib olay ya. Hop. Xullas, endi tilalarimiz bor, hurmatli obunachilar. Bu zamonaga bizni ko'rib turgan bo'lsangiz, albatta bu ko'rganingizdagi maza qilasiz. Joningiz sog' bo'lsin, olam bor. Bolalaringiz baxtiga, oilangiz baxtiga sog' salomat bo'lib yuring. Hamisha nimaiki o'ylagan niyatingizga Xudo taolo shu ziyodasi bilan yetkazsin. Ko'ngildan chiqazib, nima desa bo'ladi? Hammamiz o'zimizga yarasha sovg'a oldik. Endi albatta yangi tug'ilganga nima sovg'a qilinadi desa, maysa. Manasini bermoqchi edim. Mayli, chunki bu sal quritoyroq. Mana qadimgi stil. Ha. Mana naqadar choq. Labni boshida bo'ydek his qiladi-da. Endi o'shani hozir berib, nima desa bu so'zga indiramizmi, nima bo'ladi endi? Yosh bolaga endi tug'ilgan kunida shunaqa bo'ladi-da. Tug'ildilar-ku bugun, to'g'rimi? To'g'ri. Endi bugun bo'lib olganman. Lekin po'kobkasidan ochib olgan, dezinfeksiya qilingan. Nima choq qildi, yengil. Xullas, obunachilar ozgina vaqt qoldi. Mana o'zi yetib kelishimizga. Endi mana do'stimiz bilan nima qilamiz? Nima qilib qo'yadi, qo'shimcha bo'lsin. O'yladim, albatta bu hazil obunachilar. O'ylarga olib kirmanda olib kelibdi desa ozgina kayfiyat ko'tarib olishadi. O'sha ma'noda beraga. Xullas ketdi-ga, endi vaqt o'tkazmaylik. Mana двойно bo'ldi, mana. Qana sovg'ani nima qilasiz ko'ramiz-da. Xo'p, olamiz. Bismillahirrohmanirrohim deb. Oh, 4 bo'ldi. Doqilmaniga qo'yamiz. Ana, uylarni oldiradiganmiz. Uylarni oldilatamiz. Xo'p. Do'stimiz menga yordamlashib olsa, xo'p, qayerdan ochilardi? Mana bu yerdan ochilardi. Och do'stim. Ochasan, mana yerdan ochasan. Sekin mana uni o'ttirib qo'y. Korobkasi zo'r ekan. Sekin. Ayo tursin. Hop, mana uni olay. Obunachilar pichirlab gapiryapman, chunki endi eshitib qolmaslik kerak. Sal bo'lsa-da real holat bo'lishi kerak. Hamma narsa. Hop, mana buni mana bu yerga. Bitta vaqt qilsa, yashang. Oldin tiqay, sal bemalol tiqayring. Tushib ketadi bu, mana. O'lishadi. Hop, endi mana uni. 78.
Do'stim oldi ochganmi shunaqa narsa? Yo birinchi marta. Tushuntirib olmadim-da. Xo'p, shukrona kuningiz bilan deb turib, buni ham eng tevaroqqa qilasiz. Ha, shu yerga tiqayring. Qo'rqma tiqayring, bemalol. Ana o'zi odam ham keldi mana. Siz to'g'rimaguningizgacha. Ana. Xo'p, bu bizga mana nimalar mishat qilish boshladi shekilli. Yo'qmatring endi, ha, nimalar ketib olsin endi. Hozir videom shu yerda davomini to'xtab turamiz. Hozir o'g'illariga kelgan shekilli, yo o'g'illariga olib ketgani kelgan menimcha. Kutamiz. Uni yo'qib olaver, narigini o'shaga borganda yo'qasan. Musoxon aka, ko'rayotgan bo'lsangiz 78 yoshingiz bilan tabriklaymiz. Sekin boring endi. Parod qilmagin. Yana kosmonavt singari. Meni xonadonimda bo'lgan singari. O'sha borganda uni yo'qasan. Ha, parod qilding, o'sha boshlandi. O'sha borganda yo'q. Ke. Baxmet turma. Qani. Zo'r. Akam qanchada chiqargan? Keyin hozir. Ancha qildilar. Ana obunachilar yonib turibdi. Manimga ham tayyorgarlik ko'rib tur. Jam. Chiqqanlardakin ham yoqaverasan, bo'laveradi. Obunachilar, bu jarayon baribir hamma uchun bir boshqacha bo'ladi. Eng asosiysi erib ketibdi. Tezroq chiqsanglar 78 yoshingiz muborak bo'lsin. Voy, xuddi shu yoshlarda ham shu yerga kelishlik nasib qilsin. To'xtab tur. Matang atdim o'zi o'tkazma bir marta parod bo'lgan. Chunki tez uchib bo'ladi. Bitta tishlab qo'yasiz deysan. 4 bitta tishlab qo'yasiz deysan. Keyin qo'yadi. Juda chiqishdan. Happy birthday to you. Happy birthday to you dedi-ku. Ana yana parotchilik demoqchi edim. Yo, yaxshi bo'ladi. O, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklaymiz. Musoxon aka, bu tomonga o'ting. Tabriklaymiz aka. Tabriklaymiz. Siloy umringiz uzoq bo'lsin, tanjaningiz sog' bo'lsin. 78 yosh muborak bo'lsin. Mana uni qarang, mana. O'chirdilar, mana. Necha yosh ekan? 78. Masaqanga 78 yoshda ham mana tabriklab yurish nasib qilsin. Sizga. Soğuğanı kurtardı. Endi buni aka bir proba qilish kerak. Yangi jiji proba qilish kerak. Proba qilmasa bo'lmaydi. Bu yangi nima? Yangi chaqaloq proba qilish kerakmi? Proba qilish kerak. Bitta probani qilamiz. Ha, qani. Ma endi buni ma proba qilmasizlar, buni udumi bor. Mana shundan endi bitta tishlab qo'yasiz. Shirinlik bilan o'tsin. Ha, hammasi shirinlik bo'lsin. Yo, tishlab, yo, bitta, yo. Unisi bo'lmaydi deb. Yo, mana shu yerdan shunday bitta tishlab qo'yasiz, tamom, yengilgina, ha. Ana. O'stomaniz, qattiqroq qilinadi. O'zlari aytibdilar, qattiqroq qilinadi debdilar. Sen nima u? Bilmas ekansan-ku. Obunachilar, bu safar ham mana ozgina bo'lsa-da parod qilib qo'ydi. Yaxshilik bilan o'tdi. Xo'p, mana narsani olmadik. Xo'p, obunachilar, mana paketda narsamiz qolgandi.
Addushi. Mana. Va kamerani oling, ha, do'stim. Ha, hop, Addushi. Aka, ilohim umringiz uzoq bo'lsin, tanjangiz sog' bo'lsin. Bunaqa yoshlarni ko'pini ko'ring. Mana shu 78 yoshga kelganda ham birgalashmalar o'tkazishni nasib qilsin deb yaxshi niyatlar 78 tanladi. Buni man emas, mana Mahmudjon tanladi. 78 men oldimdan prosta chiqdi, 78 qilamiz desam, yo'q 78 ni qilaylik o'chida olamiz, aniq olamiz dedi. Aka, mana. Yaxshilik chin yurakdan. Yo'q, bemalol, sizlarning oila a'zolari bilan bemalol o'tiribsizlar. Hop, endi mana bizni ko'rayotgan obunachilar ham bor. Shularga sizni juda ham ko'pchilik tabriklab turishibdi. Nima deysiz mana obunachilarga ham? Rahmat deyman, nima deyman, hammaniga sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Nima deydi, yaxshi kunlarda birga bo'laylik. Ilohim. Men o'zim ham g'alati cho'kib Bizni kutmagandilar, hurmatli qadrdonlar. Yo, biz lekin hozir kutayotgan bo'lsalar kerak dedik. Albatta. Kutayotgandingiz. Fikringga qo'shilsanglar, joningiz sog' bo'lsin aka. Ha. Yoshlarning ko'pini ko'rib, o'ylagan niyatingiz ziyodasi bilan yetib yuring, ilohim. Ilohim. Gapimga qo'shilganlar kommentariyada iliq so'z qoldirib qo'yinglar. Ilohim. Zo'r bo'ladi, xudo xohlasa. Ilohim. Nima desam bo'ladi? Umrlar uzoq bo'lsin, sihat salomatlik bo'lsin. Eng asosan do'stim, inson zotiga nima narsa? Sog'liq. Birinchi o'rinda sog'liq. Ko'zi ko'rinaveradi. Sog'liq bo'lmasa, to'rt pul, boylik, mashina bola battar ham ko'zi ko'rinmaydi qadar. To'ppa-to'g'ri. O'shaning uchun sog'liq bo'lsin aka. Yo'lingiz sog' bo'lsin. Bolalaringiz baxtiga sog' bo'ling. Hamisha mablag' safimizdan aramasdan yelkama-yelka bir-birimizga turishlikni, ha? Addushi, xudo xolasa Sog' bo'lsin aka. yaxshilik kunlarda mana obunachilar ham juda ko'pchilik insonlar sizni mana kommentariyada tabriklab turishibdi. Haqiqatdan umringiz uzoq bo'lsin. Biz bu narsani o'zi akam o'zi kutayotgan bo'lsalar ham kerak deb kelgandik. Islom joyishibdi, qadi 4 qildirgan ekan. Katta o'g'lingiz. O'sh uzun qildim. Yo'q. Yoshlar 21 Yo. Bu safar. kerak. Do'stim uni отдельно aytiladi. Endi mana ko'pchilik qarab turibdi endi o'zi. Yo'q, obunachilar chunki sabab bor. Gapingiz bo'ldi. Osh sog'ingan. Osh ham sog'ingan. Endi to'g'rilarni qilgani, sog'inilgan, endi hozir oilaviy o'tirgan paytlarda biz bezovta qila olmaymiz. Ha, o'shuning uchun siz ham hujjatga qo'ymaymiz. Respekt bu kishida oshi o'ta yoraverarlar. To'g'risini aytish kerak. Prosta paxta emas bu. Har xil hayotga bormaylar. Oshi haligi chumchuq so'ysan, qassob so'ysin degan gap bor. Shuni singari oshga juda mehr berib qiladilar. Oshi yeganni tishlayapmiz, uzr deydigan daraja bo'lib ketadi. O'shaning uchun ozgina aytib o'tdim xolos. Osh qanaqa bo'lgan tasavvur qilganimda yegan kelib ketdi-da. Nima yo'q olib bo'ldi. Ha, eng asosiy sizlar keling ko'rsataman. Obunachilar mana bu yerda juda ham chiroyli gullarni mana parvarishlaganlar. Bu Musoxon akani parvarishlari. Musoxon aka tindiradilar bu gullarni. Bugun mana bu yerda bitta katta daraxtimiz bo'ladi. Daraxt bo'ladi. Ochilib juda ham chiroyli bo'lib qopti. Voy, gullar juda chiroyli. Bu xonadonlarda xudo xolasa to'ylar bo'lsin. Inshaalloh to'ylarda bosh-qosh bo'laylik. Akam yana bir bora tug'ilgan kuningiz bilan yaxshilik kunlarda. Yo'q, kirish qochmaydi. Oilaviy o'tirgan bir boshqa, отдельный. Xudo xolasa bu haqiqatan endi bizda haraganda tug'ilgan kunlarni biz nishonlab o'tirmaymiz. Mashaqangiz lekin sovg'a qilib tabriklab turamiz bir-birimizni. Albatta, motivatsiya-da bu. Panqalataman deb, oldin panqalatib qo'yaman Mahmud. O'g'linga gapiga kirib panqalatgan mana. Yosh bolaning gapiga kirib, Buran paqdi dedi, shod urab turibdi-da. Shu obunachilar, rahmat sizlarga, sog' bo'linglar. Keyingi videoda ko'rishguncha. Rahmat. Rahmat xabarniga.